Bobur aka bor, qo'y ideallarni olib keldim, tozalarni olib keldim, xudo xolasa olmasa. Zotqa baqqan tozalardan yetib keldi. Haqiqiy qo'ylar bitta ko'rsataylarda, xudo xolasa zotqa yetib keldi. Videoni oxirigacha tomosha qilib, bittadan like bosib, kommentariyaga Boburjon otangga rahmat. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Videoni oxirigacha ko'rib tursin ha. Ha, video oxirigacha ko'rsak, dahshatlarda. Videoda ham bomba bo'ladi bugun. Narx ham o'ta bomba bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kommentariyaga otangga rahmat Saydullo deb boshqa kanalga bittadan obuna bo'lib, like bosib turaverasiz. Xudo xolasa kanalimiz nomi Boburjon Optim kanali. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Boburjon kanalining ashaddiy obunachilari. Xudo xolasa bugun hafta kuniga shanba. Xudo xolasa ertalabki video bo'ladi akalar. Haftaning shanba kuni hammamizga xayrli bo'lsin deya, hammani chorvasiga baraka. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa xo'sh, Saydullo akamizdan qo'zlarni zo'rlaridan yetib kelgan aka, toza o'sha Qirg'izistonda Optim markazidan yetib kelgan aka akalar. Bu yerda son, assalomu alaykum. Saydullo aka, so'msiz? Mazasi yaxshimi, chachama? Ha, qo'ylar tushirib oldingmi? Hozir qo'ylar yetib keldi. Xudo xolasa yetib keldi. Zo'rdan keldi xolasa. Yemchi zo'r aka hammasini, kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q xolasa. Yemishlarni ham bir hafta 10 kun bemalol olishaveradi. Yemchilarni bir hafta 10 kun sinab olishaveradi. Bu yerda son nechta? Bu yerda son 30 bosh. 30 bosh. Qo'chqor so'liq aralash ha ya. 3 tami qo'chqori bor. 3 tami qo'chqori bor. Qo'chqorlari katta mon qoralardanmi yunga olingan? Sariqlardanmi? 3 ta qo'chqori bor. Aloqa chiqsalar qo'chqorni ajratib uyda qilib bertasizlar. Zotani bolasini birinchi bolasini o'zim olaman degan akalarimizga qo'l so'liqlari. Ha, qo'chqor ko'k, sariq hammasidan bor. Hammasidan ko'k, sariq. Ha, birinchi bolasini olaman degan obunachilarimizga soni 26 ta. Soni 26. Aloqa chiqarasizlar. Yunga olingandan deysizmi, xudo xolasa hurmatli obunachilar, yungi bordan deysizmi, sarig'idan deysizmi, ko'kidan deysizmi? Hammasidan bor ekan hurmatli obunachilar. Tagi serob yana bor uyda. Tagi serob yana bor. Ular narxi nechi puldan endi Akmaljon? Saydullo? Narxini xudo xolasa endi. Ha. Sizga narxi yangimiz. Ha, kanalimda yangisiz, kanal ham yangi. Birinchi chiqishim. Birinchi chiqishingiz. Narxi o'ta bomba bo'ladi. 2 800 ming so'mdan qilib beraman hammasi. 2 million 800 dan 2 million 800 mingdan jicha nima? Saydullo, 2 million 800 mingdan jicha tikkaroq. Saydullo? Yaxshi. Yo, jichadan o'tib berasiz. O'tib beraman, xudo xolasa. Necha puldan o'tib berasiz? Siz olmasangiz ham 50 ming o'tib beraman. 50 mingdan emas, 50 mingdan bo'lamasiz. 100 mingdan o'tib berasiz, qo'ylar bitta zo'rin qilamiz. 2 million 700 mingdan. 2 million 700 mingdan. 2 million 700 mingdan barakasini bersin hurmatli obunachilar. Mana ammo qo'ylar o'ta zo'rmi? Hurmatli obunachilar, yemishini ham ko'ryapsizlarmi? Qo'ylar o'ta zo'r. Bitta ina bolasi ham bor ichida. Bitta ina bolasi ham bor. Inasi qaysi? Mana mana shu inasi. Inasi mana shu. Bolasi nimani? Mana shu bolasi. Mana ina bolasi hurmatli obunachilar. Mana bu yog'i ha, o'tkazaveradi. Mana shu nechi tish bu endi? 2 tish. Ana, kamiga 2 tish. Birinchi bolasi ekan. Birinchi bolasi. Mana hurmatli obunachilar, mana shu birinchi bolasi ekan. O zotqa olib boqib yuraman degan obunachilarimizga ham o'ta zo'r bo'ladi hurmatli obunachilar. Qo'yaveradi. 2 million 700 mingdan. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa tavsiya qilamiz, olib boqishlaringni tavsiya qilamiz hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bundayroq narsa emas, hurmatli obunachilar, bundayroq narsa chiqarilmaydi ham. Ertadan keyin zotini olib yursa ham boqsa ham yaxshi narsalar. Mana shu qo'zilarni ham olib boqaman, bitta qo'chqor qo'shib qo'yaman bundaqasidan degan obunachilarimiz 4 tami 10 tami shu iloji boricha pulingiz yetgancha olsangiz, xudo xolasa yaxshi foyda qilib daromad qilsa bo'laveradi. Ota-onamni haji qilaman, Malibu olaman, Gentra olaman degan obunachilarim bo'lsa. Endi Saydullo bu yog'i ichadan yangi obunachimizda. Kanal ham yangi ochilgan. O'sha xudo xolasa jicha o'tib beraman. O'tib beraman. O'tib berasiz. 100 mingni o'tib berasiz. 50 ming o'tib beraman. Ya 50 mingli bola emas, 50 mingdan bo'lganda o'zim so'rab olardim. 100 mingdan 2 million 600 mingdan bo'ladimi shunda? Boburjon o'zi kanaldanman deysa 2 million 600 ming so'm hammasini bir. Boburjon Optim kanaldanman deysa 2 million 600 mingdan ketaveradi. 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 Xudo xolasa mana shu bolaga ham bittadan like beramiz. Dastlabkasi ham ichida. Like bosib turaverasiz. Dastlabkasi ham ichida. Qayergacha chiqarib beramiz dastlabkasini? Samarqandgacha. Samarqandgacha. Hurmatli obunachilar, ha, ko'rasiz, tanlaysiz, telefon qilasizda, Saydullo menga mana shu ikkita qo'chqordan yo'g'olsa, qo'chqor so'liq qilib ber desalar, qilib tashab Telegramga tashlab bersa, ha, yo'qda chiqarib beraver deysiz, xudo xolasa yaxshi bo'laveradi, hurmatli obunachilar. Kelib ko'z bilan ko'raman deysa, lokatsiya tashlab beramiz, bemalol kelib ko'rishaveradi. Ha, Haligini ham aytib qo'ying, qishlog'ingiz nomi nima? Tepaqo'rg'on. Tepaqo'rg'on. Namangan rayoni Tepaqo'rg'on qishlog'i. Hurmatli obunachilar, kelib ko'raman desalar ham Telegramga lakasini tashlab beradi. Xudo bugungi videolarimiz shular. Like bosib, kommentariyaga ota-onangga rahmat deb yozib qo'ysalar, xudo xohlasa jichadan nima bo'ladi. Mana shu kanal yangi ochildi, bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yasiz.